Tormozi qanaqa, мост i qanaqa, подушка si qanaqa, narxi qanaqa deganlar uchun sizlar ko'rinishidan ha shu chiroyli краска sepilgan. Подушка lik прицеп da. Yo, unaqa emas, tog'ajon. Bilasizmi, bu yerda necha yillik tajriba bor, necha yillik ketgan asablar bor, necha yillik umr bor. Bu tajribani sizlar uchun biz kuchli ishga soldik. Kutib oling. Yangi avlod yarim tirkamalar. O, buni rangini aytmaysizmi, tog'ajon? Endi sizni xato qilishga haqqingiz yo'q. Nimaga deganda, aynan ushbu полуприцеп lar, ya'ni yarim tirkamalar ancha yillik tajribalarimizni sekin ishga solib, sizlar uchun hozirgi vaziyatga moslab tayyorlab keldik. Eng zo'ri mana shu bo'ladi, aziz do'stlar. Sizlarga hozir bu yarim tirkama yangidek ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Kimdir endi ko'ryapti. Bu sinovdan o'tganmi degan savol tug'iladi. Ha, albatta, videoda ko'ring mana. 2 yil oldin, roppa rosa 2 yil oldin yetib kelgan mana shunday подушный полуприцеп lar hozirgacha sinovdan o'tdi va sinovimizdan muvaffaqiyatli o'tganligi sababli biz bularni yanada mukammallashtirdik. Yanada sizlar uchun eng zo'r qilib tayyorlab keldik. Bay bay bay, balonni ham eng zo'ri qo'yilgan, tog'ajon. Diskani aytmaysizmi? Bir xil negativlarni basharasidan toza borku. Tog'ajon, sizga ko'p gapirmayman. Keling, Buxoroga, Toshkentga tashrif buyuring. Ushbu yarim tirkamalarni o'z ko'zingiz bilan ko'ring. Bir ko'rganda, "Iye, man qidirib yurganim shu ekan-ku" deysiz. Mana orqa tomondan ko'rinishlari xohlagan turingizda mavjud. Mana ekranda ko'rib o'ting, xohlagan rangingizda va xohlagan turingizda mavjud. Barchasiga 1 yil garantiya. Bitta knopkachani bosasiz, лентайка chani o'zi ko'taradi. Bemalol buni пустой holatda ham balonni эконом qilasiz, balonni. Avvalgi og'ir tonnalarda mardlarcha xizmat qilgan полуприцеп va прицеп larni bizlardan xarid qilgan mijozlar juda yaxshi bilishadi. Rovat Star Trans kompaniyasi полуприцеп va прицеп larni og'ir tonnalarda va xohlagan sharoitda qanday moslash va ishlatish va yetkazib berish kerak ekanligini yaxshi bilishadi. Aynan o'sha прицеп larni olganlar darmonda bo'ldi, olmaganlar esa armonda. Siz ham ushbu прицеп ni olmasdan armonda qolmang. Tog'ajon, keling, birma-bir ko'rsatib tushuntiramiz. Pastdagi raqamlarimiz 24 ga 7 aloqada. Buxoroda va Toshkentda ko'rishguncha, обзор yoqqan bo'lsa, bitta laykni bosamiz va tarozi uchun полуприцеп larni qidirib yurgan do'stingizga yoki tanishingizga ushbu videoni jo'natib qo'ying. Kutib qoling, yangiliklarni zo'ri Rovat Star Transda bo'ladi. O'tkazib yubormaslik uchun подписаться bo'lish esdan chiqmasin. Xayr, salomat bo'ling.